Xo'p, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Strah Puldrop. Do'stlar, mana bu mening Telegram kanalim. Obuna bo'lib qo'yishlarini so'rayman. Har xil promolar tashlab turaman. Obuna bo'lib qo'yishlarini so'rayman. Xo'p, mana promolar tashlaganman, mana tushgan narsalar. Xo'p, bundan biz drop o'tib olamiz. Do'stlar, bu videoda bitta olmish uchun aniqlaymiz. Shartlari kommentga IDlarini yozib ketish, like bosib obuna bo'lish bo'lmasa bot chiqarib bermaydi. Xo'p, mana 39 keysga promo olganmiz. Yuqori xavf qilib ochamiz. High risk. Ruscha qilib olaylik shuni. Xo'p, mana высокий risk qilib olamiz. Xo'p, unda biz keys ochamiz. Eng kamini berdi bolalar. Ishoninglar, eng kami mana shu edi. Hozir ko'rsataman. Ana 48% narsani berdi. Vahiyat. Xo'p, bunda biz sapyorga kiramiz. Yo, sapyorga kirmasdan oldin bitta личный kabinetni ko'raylik-da, qandaydir kesar chiqarsa. Mana shu noob juda zo'r beradi. O'tgan videomizda ko'rgan bo'lsalaring juda zo'r bergan. Xo'p, mana buni berib qo'ygan. Mana shuni. Juda ajoyib keys. Xo'p, личный kabinet yana kiramiz. Yaxshi ishlamayapti. Sapyor o'ynayapmiz. Internet ishlamayapti yaxshi. Xo'p. Internet yaxshi ishlamayapti. Yana ishlaganday bo'ldi. Unda bir tikamiz va yana ishlab bo'ldi. Ishladi, endi esa bosamiz. Minus. Xo'p, yana ikkita bu yoqqa, ikkita bu yoqqa, bitta bu yerga, bitta bu yerga, bitta bu yerga. Eh, taxlam turishini qaranglar. Avtoavio bor. Xo'p, o'rtani chiqarib berdi. Shunday bosamiz. Вообще buldirib borib bermayapti umuman hech kimga. Xo'p, xo'p. Yaxshi. Mana bu yer bosamiz. To'g'ri ketdi. Mana bu yer bosamiz. Vah. Aytyapman-ku, buldirib bermayapti hech kimga. Faqat shu hamkorligi bo'lganlarga beryapti. Chat. Internetni yo internet yo buldirib qotyapti. Yo buldirib qotyapti, bo'ldi ishladi. Xo'p, nima qilsak? Nimaga ishlamayapti? To'xtanglar-da men. Robloxga kiraylik. Bir tikib o'ynaymiz. Roblox avval yaxshi berardi. Qayerda bossam ekan? Xo'p, mana bu chiqib berayotgan joyini qaranglar-da. Ko'ryapsizlar, taktika, shu taktikani sezadimi buldirib? Bilmayman, 3 balans qoldi. Video umuman omadsiz bo'ldi. Ashe balki buldirib. Boshqa akkauntlar ham bor, ularga open case qilamiz endi. 1 balans qoldi. Mo'jiza bo'lmasa u balans ko'tarib ketish qiyin. Xo'p, hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Strah Puldrop bo'ldi.